Aha, assalomu alaykum. Mana. Hop, mana прокладка pishibdi va nihoyat topildi kasari. O'shuning uchun hamma traktordagini o'zini narsasini qo'ygan yaxshi. Tushgan bilan qo'yavermaslik kerak. Прокладка si, o'zini прокладка sini qo'yish kerak hamma texnikani, zavod chiqargan прокладка. Mana pishgan, mana прокладка. Bor давление ni, bor bosimni mana shu yerdan chiqarib yuborayotgan bo'lgan mana. Kuyib, maytlar pishgan, maytlarga hech balo bo'lmagan mana. Общий bosim o'lgan. Ikkita поршень qorayib yotibdi, ikkitasi quruq. Ona qizim, nima bo'lyapti? 6000 deyapti. Mana o'zing ko'ringlar. Mani umuman boshqa narsa ekanda, qarang dadam. Ichi ashna bo'ladi, buni ham ichi. Nima bo'ladi? O'rtasi temir bo'ladi, usti anaqa bo'ladida. Buni ichidan temir bor. Alyuminda. Mana. Mani Mana.